Deyman. Salom bolalar, sizlar bilan adamga Tomijon, meni ukam Muhammad Umar. Salom bolalar. Bugun biz shu Almaz o'g'risi degan o'yinni o'ynaymiz. Agar sizlar bu videolarga yoqayotgan bo'lsa, iltimos biz kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Buni aytyapti, bu o'yinni men oldin o'ynaganman deyapti. Shu gap rostmi? Hadi, ber. O, vado. Tushdi. Mashina ovozi yoqmayapti. Sakrolmay qarang. Hop. Sekin bitta yurmayapman. Hop, ketdi. Qayerdan o'tish kerak endi? Olib ketishdi. Hop. Sal qiz tushib ketardi. Birinchi litso ko'raydi. Hoppa. Yur, yur. Meni kutib ol, ona yer bo'lar agar yerga tushib ketsa. Yur. Hop. Yaxshi ketmayapti. Yomon ketmayapmiz. Tushib ketdimi? Nima balo endi? Checkpoint'i bosing. O'lasizlar. O'lib qoldi. Voy, o'lib qoldi. Bularni bossa bo'lmaydi ekan. Ha, bo'lmaydi, men o'ynaganman avval. Hop, sekin sekin. Voy, Yuragim ketdim. qo'rqib ketyapman, shiq shiq qilgan edi. Men ham. Sekin, sekin. Tegmayapman-u. Men ham. Birinchi litso ketaman, ko'rasan. Oba. Oba. Checkpoint'i bosmadim. Voy. Voy, qiynayapti lekin bizni bu joy. Ammo ikki ko'ta cheater. Kim? Senda. Voy, oyog'im uchdi ham Men bosyapman. checkpoint'i bosishimdan avval o'lib qoldim. O'lib qolyapman men ham. Sekin, sekin, Voy. sekin. Ona simga tegsang o'lar ekan. Zit bo'ldingmi? Ha, lekin unga men avval tegmadim, bilmasdim. Voy, Sekin simga tegib o'lib qochaman. qoldim. Vola. Checkpoint bosdim, hop. Voy, bu turganlar ham o'ldirar ekan. O'ldiradi-da. Men checkpointni bosdim lekin. Ha. Yomon qiynayapti bizni. Hey, davay seni kutib bo'pti. Ikki marta o'tib keta olaman. Bu easy ekan u. Voy. Easymidi? Easy, easy. Men hozir bittada paydo bo'lib qolaman shu yerda. Ko'ryapsanmi meni? Ha, siz checkpoint'i bosdingiz. Voy. Yana o'tib ketdim. Voy. O't, davay. Hozir. Kutamiz. Du. Aduba duba du. Aduba duba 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 du. Aduba duba du. Voy. Uy! O'lib qoldi. Men o'zim o'taman. Давайте. Men yurib turaman bo'lmasam. Birinchi litso bilan. Voba. Voba. Voy. Oyog'im tegmadi-yu. Nimaga oyog'im tegmasa ham o'lib qolyapman. Voba, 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 vop, voba. Easy o'tib ketdi. Voba. Kim buni? Vo. Nima qilishim kerak men bu yerda? Pastga tushishim kerakmi? Hop, checkpointni bosdim. Nima balo deyapti? Voba, voba. Tegmasam ham nima? Sen hali ham shu oqdan o'tolmayapsanmi? Mo irdami, bidrami, bir narsa degan meni oldimda yurib. Nimani o'tsa bo'lmayapti, bundan men o'ta olmayman. Bo'lmayapti. Harakat qilish kerak. Давайте. Voba, voba. Voba, voba. Bosmayapman-u. Voba. Lekin meni Voba, nima bu? Voba, voba. Ha. Voy. Bosmayapman-u. Hop, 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 hop. Voy. Ancha. Hop. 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 Oba, obale. Nima o'tib ketyapman, o'lmaymi? Sen hali nima, zaharmi bular? Aka, nima buncha o'tib ketdingiz? O'lib qoldim. Так, man demak shu yerda kutamiz ekanda, boshqa iloji yo'q. Man o'laverib, bechora qiynalib ketdi personajam o'laverganda. Bet easy peasy bo'lsa. Yana o'ldingmi? O'loq ekansan sen. Mayda sekin sekin o'tib ketasan-da. Kimdir o'ldi meni oldimda. O deb. Sekin sekin kelaver. Kutib turaman men seni, boshqa iloji yo'q. Checkpointni bosibsan sekin. Voy, yana o'ldim. A few moments later. O, keldim men, nahotki. Shuncha kutganim qoldi. Давайте o'tib ketamiz. E? O'lib ketdim seni kutib. Agar men o'lib ketaversang o'ldiraman. Sen o'ynayapsanmi? Eshitilmayapsan, eshitmayapsan, oldima. O'ynayapman. Obunachilar, kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Shu oy 200 ta bo'lsam stream yoqmoqchiman. Shuning uchun kanalga obuna bo'linglar. Tekin u axir. Shunchaki bitta tugma. Nima bo'ldi, hali ham shunday o'tolmayapti. Voba. Men saridan Oba. o'tolmayapman. Voba. Voy. Voba bo'ldi-yu. Ikkalamiz teng o'ldik. Birinchi litso qilib o'tish kerak deb aytgan. Uchinchi litso to'g'ri. Voba. Voba. Tegmayapman oyog'im bilan, nima o'lib qolaveryapti. Sakrab o'tolmaydigan bu. Qiyin ekan uni sakrash. Ancha mayarim deb bu yoqqa. Voy. Nemcha tez bular. Voy, uncha tez. Так, bu yoqqa yuraman deb bu yoqqa, bu yoqqa. Nemcha tez yuryapti bular. Voy. Ikkinchisi o'lib Voy. qoldi. Voy. Men ham ikkita o'lib qoldim. Да, diqqatni bitta joyga jamlaymiz. Shifu usullar. Ey, bo'lmayapti. Voy. Yo'q, bismillah. Men Mashina dumalab ketdi u. mashinamizda o'tmasam, Tommy ismini Tommy qo'yaman. Hop. Nima bu Yo'q. o'lib qolyapti, hadeb Hazillashdim, hazillashdim, hazillashdim. Tegmadimi? Yo'q, o'tib ketar hozir uni. Ey, jana o'lib qoldi. Так. Yo, bismillah. Yo, bana Bobomurod. Endi o'tib ketamiz. Voy! Oyog'im uchi tegib qoldi. Ikki ko'ti o'tib ketdi. Yo, bitta o'tib ketaman, qarab tur. Shu. Voy! Mana bu eshik ochilmayapti. Oyog'im tegib qoldi. Men borsam keyin ochilsa kerak. Tezroq keling. Yo'q, bismillah. Yo'q. Ey, mana oyoq kallasiga tegib o'lib qoldim. Так, gazni bosamiz. Bu jinni bu sarilar tegishi. Voy. Nimcha qiyin. Bu sarilarga agar tegib o'tganimizda Endi bundan ham qiyin bo'lib ketardi. So, Ona o'lib qoldi, telefon. Telefon? Qanaqa niku telefon? Men o'tdim. Ketdim va nihoyat ketdim. Ochildi. Ey, mana yoqqa yuring. Mana-yu. Ye, mana shu o'zi. Birinchisi гостиница bo'lami? Mana ovi. Bu ochilmaydi. O'g'ri ekan, ekan. Pastga tushishimiz kerak. Yo'q. Va askari. Voy, astag'firulloh. Biz nima, qabrga tushdikmi? Yo'q. Yaha. Bu unga tegish kerak emas. Tosh u. Voy. Nima edi bu? Skelet. Yo, mana suvmi bu? Nima balo? Ey, suvga tushsa o'ladi. Skeletni beliga sakir. Nimaga sakramadi? Boshim bilan yeysan. Toshga sakrasa ham bo'larmikin? Yo'q. Oba. Nima bu? Voba. Vo, men o'tib ketdim. To'xtab turing. Men checkpointni bosib qo'y. Xo'p, xo'p, lavali, pavali. Sakrasa bo'lmayapti. Voy, o'lib qoldim. Nima, nima, bechora qiynalib yotibdi yerda. Ya. Voy. Men yana bir ko'taram borib kela olaman sen tarafga. Voba. Voy, o'lib qoldim. Voy, nima bu? Nimadir qaytib Roblox o'ynamasligiga rejalari bor. Oo. Naylo, chiqdami shu yerda? O'tdim. Ey, bilan. Tut, kelyaptimi nima? Давайте. Voy. Уже birinchi urinishdan o'lib qoladi mana. Botligini ko'ryapsizlarmi? Botda bu bot. O'lishga o'lib qoldi. Ha, endi botlar o'lsa, prolar ham yengilatdi. Yo, pro master, D master, bir narsa master ham menman, bilib shuni. Yo, bismillah. Ko'ryapsanmi? Easy peasy. Nima bu? Ha, endi bitta shundan o'tib qo'ysam, easy peasy deyish kerak. Hozir ko'rasiz, men bular borgan sari qiyinlashtirib ketadi bu. Men osonidan boshlab qiyinigacha bilaman. Sen o'lib yotibsan hali ham. Ey. Mana yerda sakrashsa bo'ladi-yu. Kallani ishlat. Nima? Mana yerda, voy. Voy, bu qizillarga tegish kerak emas ekan. Fu, ha. Pro master, D master. Mana yerdan sakra, qiynalmasdan. Men u yerdan sakrasam o'laman. O'lmaysan. Sakrab, baribir o'lib yotibsan. Voy, O'lmayman u yergacha. sakradi, men ham sakrab beraman hozir. Uf. Ii, o'lib yotibsanmi hali? Yo'q, bismillah. Voba. Voba, nimadir chiqillayapti, voy. Nimadir chiq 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 chiqilyapti. Ey, bo'lmayapti-yu. Lava ko'payyapti, qochish kerak bu yerdan. Lava ko'payyapti. Qoching. Tezroq bo'ling. O'laman. Men anavi osilib turgan qizil narsalar ham lava ekan. Uf, yasham chekkan. Ha, mana voy, boshim dumalab ketdi. Ya, ochkiyim bor ekan meni. Voy, patinkam og'zimga solib oldim. Ha, o'lgan dumalab, lava tushib ketdi. Hop, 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 hop. Mana senga. Yo'q, senga. Qanday o'taman endi men bu chuqur? Men yaqin yurish kerak ekan. Men checkpointni bosdim, sen hali ham yuribsan. Давай, o't. Hozir. Juplab turing. Yo'q. Voy, o'ldi. O'lib tushib ketdingiz. Ha, nima? Voy, tegmadimi? Bolalar, keyingi qismda ko'rishguncha. Yo'q. Shu video agar 50 ta like yig'adigan bo'lsa, bu qism, shu o'yinning ikkinchi qismini olamiz.